bog'chaga chiqmaganman. Maktabni ham 5-sinfdan maktabga chiqish boshlaganman. Ungacha uyda o'qitilganman, yakka tartibda. O'zim yolg'iz his qilishni boshlaganman yoshim katta bo'lgan sari. Menga dugonalar kerak, do'stlar kerak, o'qishim kerak, maktabga chiqishim kerak deb. Nima uchun alohida men o'qitilishim kerak? Men ham oddiy odamlar qatorida bo'lishim kerak deganman. O'zim tengilarga qo'shilishni boshladim. Birinchi kun juda ham hayajonda, xursandchilik. Do'stlarimni menga bo'lgan munosabati, ular hayratlanib qarashar edi. Oyog'ing qani? Nimaga arabcha desan? Nima bo'lgan? Shunaqa gaplar. Men hech qachon o'zimdan uyalmaganman va aytib berishdan charchamaganman. Bironta to'garak bo'lsa, misol uchun chevarchilik qo'limdan kelgancha albatta o'zimni ishlarimni olib chiqardim. Maktab paytida jismoniy tarbiya fanidan imtihonlarda qiynalardim. Musobaqalar, maktablar o'rtasida, kollejlar o'rtasida musobaqalarga chiqa olmasdim, rosa ham alam qilardi o'sha payt. Chunki o'zim yoshligimdan qiziqqanmanda sportga. Lekin rosa ham xohlardim jismoniy tarbiyaga qatnashishga, imkoniyat bo'lmagan. Chevarchilik qilganman, zardo'stchilik bilan shug'ullanganman, bekor qolmaslik uchun o'zim ustimda ishlaganman. Hunar baribir qiz bolaga kerak, har bir insonga kerak. Ichimdan shunaqa azart keldi. Yutmasam bo'lmaydi, bir meniki. Shu musobaqada olib ketaman dedim-da. Shunda Allohga tavakkal qildim, startga turdim. Nima deydi? Bir minut ichida hal bo'ldi-da hamma narsa. Bugun albatta havas ko'zi bilan qarashyapti. Hamma kelib aytadi, farzandimiz sizning qizingizga o'xshagan bo'lsin. Biz ham bolalarimiz shunaqa vatanimizga kerakli inson bo'lsin. Shunaqa chiroyli gaplar, rahmatlar eshitishyapti. Men juda ham baxtliman.